Assalomu alaykum, hurmatli Islom online kanalining obunachilari. Xo'p, anchadan beri katta uzilish bo'lib, ko'p videolarni tayyorlay olmadim. Mana bugun sizlarga bir qandaydir o'zim hayotimda tarix fanidan Rim raqamlarini qanday qilib o'rganganligim haqida va kim o'rgatganligi haqida sizlarga kichkina bir ozgina bir ma'lumot aytmoqchiman. Chunki buni yordami bilan hozirgi aynan 5-6 sinf o'quvchilari tarix fanidan, O'rta Osiyo tarixidan, Qirg'iziston tarixi yoki boshqa joylar tarixida oralarda ko'p asrlar haqida ma'lumotlar keladi. Men o'sha 5-6 sinfda o'qiyotgan paytimda asrlarni yozayotganda, misol uchun 17 asrda palondagi bo'lgan, 13 asrda mana bunday holatlar bo'lgan, bir voqea bo'lgan desa, o'zim yozolmasdim. Va buni bizga rahmatli direktorimiz Mo'ydinov Tursunboy domla oxirati obod bo'lsin. Bobur maktabida shunday bir o'rgatganki, Rim raqami mana bunday holatda bo'ladi bizga tushuntirgan va hali hanuz o'sha narsani men esimda saqlaganman va o'sha narsani sizlar bilan ozgina bir qandaydir bo'lishmoqchiman. Va bu narsa ham kimgadir foydasi tegib qolsa, bir xursand bo'laman albatta. Xo'p, demak, domlamiz bizga qanday qilib Rim raqamini eslab qolishni aytgan. Hammaga bu tushunarli holat, demak, yakka tursa Rim raqam, yakka tursa bu bir tursa, bitta tayoq tursa, ya'ni 1, 2 tayoq tursa 2, 3 tayoq tursa 3 va undan uyog'i men uchun qandaydir qiyin holat bo'lgan. Men hozir sizlarga shularni qanday qilib tushuntirib berganini aytaman. Demak, 1, 2, 3 ni bilamiz. 4. Undan avval sizlarga 5 ni tushuntirmoqchiman. Domlamizga qanday aytgan? Tasavvur qiling, bizi 5 ta barmog'imiz bor degan. Demak, 5 ta barmoq. 5 degani Rim raqamida inglizcha V harfiga o'xshash, ya'ni xuddi shu bilan bir xil. Ya'ni shu 5 ni mana buni qilsangiz, mana qo'lingizda V paydo bo'ladi degan. Tushunarli bo'ldimi? Mana. Mana bu V, ya'ni 5 Rim raqami 5. Demak, 5 ta barmog'imiz bor, qo'limiz 5 barmoq, ya'ni 5 degani bildiradi. Demak, bundan 5 dan bitta orqa tarafida bo'ladigan bo'lsa, 1 ni qo'yib qo'ydingiz, ya'ni tasavvur qiling, 5 dan 1 ni ayirsang degan ma'noda. U 4 ni bildiradi ekan. Demak, bitta tayoq va 5 raqam. U 4. O'zi keladigan bo'lsa, bu 5. Endi 5 ning oldiga qo'yadigan bo'lsak, bir raqamini, demak, u 6, ya'ni 5 plus 1 degan ma'noda 6 deb tushuntirganda bizga shunday xayolimda qolib eslab qolgan ekanman. Demak, 2 ga 5 ga 2 ta tayoqni qo'shsak 7 bo'ladi. Demak, 5 plus 2 degan ma'noda mana bunday V va 2 ta tayoq keladi deb tushuntirgan. 3 bo'lsa, demak 8. 9 bo'lsa-chi? 9 bo'lsa, ya'ni demak 5 1 yana va hokazo bo'lishi. Endi bundan avval sizlar yozib 10 ni tushuntirmoqchiman. Domla bizga qanday qilib 10 ni eslab qolishligini aytgan. Demak, bitta qo'limizda 5, ya'ni V 5 raqamini deb tushuntirgan. Ikkinchi qo'limizda ham xuddi shunday 5 mana. V. Endi ikkalasini shuna qo'shsangiz 10 bo'lib qoladi. Qanday qilib qo'shgan? U domla shuna qo'shganki, o'zi aslida x x bilan belgilanadi Rim raqami. Mana bunday qarang. Mana. Mana bu x ning bitta tarafi bo'lsa, mana bu ikkinchi tarafi. Tushunarli bo'ldim? Demak, mana shu ikkala qo'limiz 10 ta barmog'imizni birlashtiradigan bo'lsak, bu x deb bizga tushuntirgan, ya'ni mana bu birinchi nimasi bo'lagi, ikkinchisi mana bu. Shu 10 hisoblanadi. Esingizda qolsin, x doim 10 hisoblanadi deb bizga tushuntirgan va 10 dan, demak, bitta oldin bir raqamini qo'yib qo'yadigan bo'lsak, bir tayoqni qo'yib qo'ysak, demak bu 9 hisoblanadi. Ya'ni 10 minus 1, ya'ni bu 9 deb hisoblanadi. 10, 11, 12 va hokazo bundan buyog'i o'z-o'zidan ketaveradi. Mana shunday holatda menga qandaydir o'sha qiyin holatdan, demak, Rim raqamini asrni yoki bir narsani aytib aytgan asrni yozish paytida 17 asr, demak 10x 7 5 bilan 2 tani qo'shsa, demak 17 deb tushunib, o'sha holatda men qandaydir vaziyatdan chiqib ketganman va hali hanuz shu narsa esimda. Rahmatli ustozimiz Tursunboy Mo'ydinovich bizga shunday qilib tushuntirgan va sizlarga ham shuni bo'lishmoqchi bo'lib aytmoqchi bo'ldim. Kimgadir foydasi tegsa albatta xursandmiz. Hozirgi 5-6 sinflarda mana tarixlar o'tiladi.
aynan bu mesele kendi kandaydır rim rakamını çözdürüşte bir yangi metodika deyimiz mi kandaydır okuslarga şu narsani aytib beradigan bo'lsa qandaydir eslab qolishni bir yana bir yo'li demoqchiman xolos. Xo'p, sizlar bilan bo'lishmoqchi bo'lgan bugungi darsimiz shu. Keyingi darslarimizda ingliz tilidan so'zlarni ikkita so'zdan yoki uchta so'zdan iborat bo'lgan so'zlarni sizlarga tushuntirishga harakat qilaman. Demak, keyingi darslarda ko'rishguncha, xayr.